Bugun sizlar bilan Majid Majidiyning "Jannat rangi" filmini o'sha ta'sirli sahnasini birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat. Iye, yig'layapsanmi? Darrov oilangni sog'indingmi? Yo'q. Bo'lmasa nega yig'layapsan? Bilasizmi, hech kim meni yaxshi ko'rmaydi. Buvim ham meni yaxshi ko'rmaydi. Ko'zim ojizligi uchun hamma mendan qochishga harakat qiladi. Agar ko'zlarim ko'rganida qishloq maktabiga borardim. Qishloqdagi hamma bolalar u yerda o'qiydi, faqat mendan tashqari. Men esa ko'zi ojizlar maktabida o'qishim kerak. Dunyoning narigi burchagidagi maktabda. O'qituvchimiz "Yaratgan siz ko'zi ojizlarni ko'proq yaxshi ko'radi, chunki ko'rmaysizlar", deydi. Men agar bizni yaxshi ko'rsa, nega ko'zi ojiz qilib yaratdi? Uni ko'rmasligimiz uchunmi, dedim. Ustoz esa "Yaratganni ko'rib bo'lmaydi, lekin u bizga juda yaqin. Uni his qilishingiz mumkin. Unga qo'lingizni tekkizib sezishingiz mumkin", dedi. Shundan beri men hamma yerdan Yaratganni izlayman. Bir kun unga qo'lim tegib ketar deb umid qilaman. Agar Yaratganni topsam, unga dilimdagi hamma narsani, hammasini aytib beraman.